Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xudo xohlasa mana yana bitta obyektimiz tayyor bo'lyapti. Qirg'iziston Respublikasi Qorasuv bozorini oldidamiz. Xudo xohlasa mana aziz obunachilar, kranga ko'tarish holatlari tayyor. Oldi orqa prantollarigacha urib tayyorlab oldik. Mana pastda hamma yo'g'ini tayyorlab olyapmiz. Kranda shunday ko'tariladi. Uzunasi 17 metr, 17 ga 45. Ustunxorlarimiz konteyner shivelleridan mustahkam baquvvat bo'lishligi uchun konteyner shivelleridan qildik. Hozir ularni ham chiroyli qilib syomka qilamiz, ko'rsatamiz. Xorisi ham shivellerdan bo'lgan. Agar bu mahsulotimizga keladigan bo'lsak, bu profillarimiz konteyner materialidan 5 ga 5 konteyner profillarimizdan ko'tarishga tayyorman kranga. 5 ustun xori. Ikkala chekkasida ustun xorisi, o'rta plashatka keng bo'lib qoladi. Katta skalat. Kimgaki shunaqa skalat, sexpexlar, tompomlar kerak bo'lsa, pastga telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Xudo xohlasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Inshaalloh chiroyli qilib bitkazib beramiz. Bitkazib hamma yo'q berish xizmati o'zimizdan, hamma yo'q. Xudo xohlasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ish jarayonini tomosha qilib ko'rib turinglar. Xudo xohlasa yana bir syomka qilamiz. Ko'tarish jarayonlarini ham YouTube kanalimizga joylab qo'yamiz. Mana bu shiveller ustundan. Ustun shiveller, konteyner shivellerlarni 230. Baquvvatgina mustahkam qilib qilingan. Mana tayyorlarga betonlar quydirib, chiroyli qilib baquvvat qilib mustahkam qilib qo'ydik. Xudo xohlasa mana o'rnatish jarayoni qolyapti. Firmalarimiz ham tayyor mana xudo xohlasa. Uzunasi 45, eniga 17 metr. Shunday katta-katta zdaniyalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu yog'ini mana sizlarga chiroyli qilib video qilib beraman xudo xohlasa. Telefon nomerlarimiz 97lik 978 25 00. Butun O'zbekiston bo'ylab, qo'shni respublikalarda, Qirg'izistonda, Tojikistonda qaydan zakaz qilaveramiz. Shivillalari ham mana ustunxori sarroflar. O'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar. Baquvvatgina moshina bo'lib chiqqan. Latoglar ham tarnovi, eng qizig'i o'zimizni konteyner materialidan. Konteyner materialidan latoglari ham. Bu yeri 10, 10, bu yeri 15. Bukilgan tayyor. Ancha-muncha qorlarni ham ko'taradi, latoglarimiz ham baquvvat. Tayyor. Pastga telefon nomerlarimizni qoldiramiz aziz obunachilar. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yoqsa bitta like.